Doim ikkita o'g'lim bo'lishini orzu qilardim. Mana, to'ng'ich tug'ildi. Xudo xohlasa, ikkinchisini ham berar. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlagaylar kim? Ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlagaylar kim? Bolajonlarim, ona sutiga to'ymay o'sgan oshiq bola. Onagining aylansin, Bahodir. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Dunyo turguncha turgin. Bir yiliga olib qolish uchun $50,000. Botirjon, o'g'lim, bir yil 365 kun degani. 365 kun onang biz bilan birga bo'lsa, o'g'lim, buni nimasi yomon? Esiz joyidami, dada? Ha, doktorlar hamma narsani gapiraveradi-da, pul olish uchun. Xo'p, mayli, pulni berdik ham deylik, lekin kafolat beradigan odam bormi? Hayal qilsang kutib ostonani teshgay ular ko'zing. Ular ketganda bu yangliq zor ostonang topilmaydi. Hayal qilsang kutib ostonani teshgay ular ko'zing. Ular ketganda bu yangliq zor ostonang topilmaydi. Unutma avvalo ota onang holini so'rmoqni. Nima? Juda bo'lgach o'zing oqlashga bahonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi.